Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz markazida futbol vaqti kanali. Qadrli futbol muxlislari, barchangizga ma'lumki, odatda gollar hujumchilar, himoyachilar yoki bo'lmasam darvozabonlar tomonidan ham urilishi mumkin, lekin futbolda shunday hollar bo'lganki, futbolni boshqaradigan futbol hakamlari ham gol urishgan va eng qizig'i, bu gollar inobatga olingan. Bugun biz sizlarga mana shunday g'ayrioddiy gollar kolleksiyasini havola qilamiz. Bir narsani yana bir sizlarga eslatib o'taman. Ushbu video aynan sizlarning takliflaringizga binoan tayyorlanmoqda. Agar siz qandaydir mavzuda video ko'rishni xohlasangiz, marhamat qilib bu haqida kommentariyalarda yozib qoldiring va biz ularni sizlarga video tariqasida havola qilamiz. Agar siz videoni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz. 2019-yilda Niderlandiya chempionatining 3-chi divizioni vakillari Herkeman Boys hamda HSV Hook jamoalari to'qnash kelishadi. Ushbu uchrashuvda mezbon jamoa 3-1 hisobida yutayotgan bir paytda hakam mehmon jamoaga yordam berib yuboradi va o'z oyoqlari bilan gol uradi va hisobni 3-2 ko'rinishiga olib keladi. Hakam o'zi urgan golni hisobga oladi va tarixda qoladi. Ana endi esa biz holat yuzasidan sizlarga ajoyib dublyajni havola qilamiz. Va sudya to'g'a, qanday qilib siz golni hisobga olasiz? Bu golni aytmang qiling. Siz gol urdingiz, ular gol urmadi. Bu gol hisobga olinmasi kerak. Nima deyapsan, jinni tomin joydami o'zi? Qanday qilib o'zim urgan golni hisobga olmasligi mumkin? Tur yo'qol, futbolingni o'yna. Bo'lmasa hozir hammangga bitta-bitta qizil kartochka berib chiqarib yuboraman. Tur yo'qol hamming. Dog'iston chempionatida ham ajoyib hodisalar uchrab turadi. KSDda hamda Manas uchrashuvida hakam o'zi bilmagan holda gol urib qo'ygan. Hammasi shunday sodir bo'lgan. Manas jamoasi a'zosi ajoyib tarzda penaltini amalga oshiradi, lekin mezbon jamoa darvozaboni to'pni qiyinchilik bilan qaytaradi va qaytarilgan to'p to'ppa to'g'ri borib hakamning boshiga tegib, yana qaytib darvozadan joy oladi va hakam o'zi bilmagan holda gol urib qo'yadi. Ana endi esa holat yuzasidan ajoyib dublyaj videoni sizlarga havola qilamiz. Hayotgandek do'stlar, hakam ushbu zarbadan keyin og'ir jarohat oladi va unga shifokorlar muolaja ko'rsatishadi va hakam o'ziga kelgandan so'ng maydon markazini ko'rsatadi, ya'ni golni inobatga oladi. Voy, sudya tog'a, men o'zi Labanovga o'xshayman, hech qachon penalti qaytara olmaganman, lekin bugun birinchi marta penaltini qaytardim. Uni ham siz gol qilib o'tiribsiz. Bo'ldi, turingda o'rningizdan golni atmay qiling. Hisobga olmang bu golni, iltimos. Voy voy voy, boshim og'rib ketyapti, boshim yorilyapti. Penaltinga ham, futbolinga ham, stadioninga ham boshing, golim boshingdan qolsa, nervimni o'ynatma, o'zingga kel, olib keyin gaplashamiz. Futbolda hakamlar nafaqat gol urishadi, balki assistentlik ham qilib turishadi. Argentina chempionatida mana shunday hol ro'y bergan. Hakam o'zi bilmagan holda hujumchini birga bir holatiga chiqarib yuborgan, ya'ni golli pasni amalga oshirgan va eng qizig'i, hakam ushbu golni hisobga olgan va ushbu golga assistentlikni o'z nomiga yozdirib qo'ygan. Erkaklar futbolini ba'zida ayol hakamlar ham boshqarishi hech kimga sir emas. Mana shu ekraningizda ko'rib turgan ayol hakamning ismi Steinhaus. Bu hakam ayol hakamlar orasida eng mashhur va eng tajribali hakamlardan biri. Gap shundaki, Union Berlin hamda Greuther Fürth jamoalari o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda Steinhaus o'zi bilmagan holda mehmon jamoaga yordam berib yuboradi va ular mag'lubiyatdan qutulib qolishga muvaffaq bo'lishadi. Steinhaus esa bu golni inobatga oladi va hammasi joyida deb maydon markazini ko'rsatadi. Ana endi esa holat yuzasidan sizlarga ajoyib dublyaj videoni havola qilamiz. Voy, Steinhaus opa, toba qildim, kechirasiz. Steinhaus opa, nimaga golni hisobga olasiz? Bu golni hisobga olmang. Siz gol urishga yordam beryapsiz. Atmay qiling golni. Voy, basharing qursir juvarmi bo'g'ir, nimaga men ismim buzib yotasan? Steinhaus opa degin, tushundingmi? Bo'ldi, gol dedimmi gol? Shug'ganing uchun ham golni hisobga olaman. Gol bu gol, tushundingmi? Gol. Xuddi mana shunday holat Peru chempionatida ham qayd etilgan. Hakam o'zi bilmagan holda raqib jamoaga gol urishga yordam berib yuboradi va yakunda golni hisobga oladi. Nima bo'lgan taqdirda ham hakam nafaqat o'zining qarorlari bilan, balki harakatlari bilan ham jamoalarga yordam berganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Aynan mana shu holat Angliya Premier Ligasida katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan. Gap shundaki, Manchester City hamda Sheffield United jamoasi uchrashuvida hakam o'zi bilmagan holda Manchester City jamoasiga yordam berib yuboradi va yakunda ushbu holat gol bilan yakun topadi. Ko'pgina futbol mutaxassislari va ko'pgina futbol jurnalistlari hakam ataylab Manchester City jamoasiga yordam berdi degan gap so'zlarni tarqatgan. Qadrli futbol muxlislari, golga yaxshilab e'tibor bering. Nima deb o'ylaysiz, hakam o'zi bilgan holatda Manchester City jamoasiga yordam berganmi? Bu haqida kommentariyalarda o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang.
Ishoning, hakamlar har doim ham o'zlari ishtirok etgan gollarni inobatga olishmagan. Mana bu gol esa hakamning aybi bilan yoki bo'lmasam hakamning qarori bilan inobatga olinmagan. Hakam mana shu golda ishtirok etganligi uchun mana shunday super golni inobatga olmagan va Gannover jamoasi a'zosi bugun Gannover jamoasi a'zosiga qizil kartochka ko'rsatdi. U ajoyib goldan va o'yinni qolgan daqiqalardan quruq qoladi va maydonni tark etishga majbur bo'ladi. Qadrli futbol muxlislari, tanlangan mavzu va video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Eslatib o'taman, aynan mana shu video sizlarning takliflaringizga binoan tayyorlandi. Agar siz qandaydir mavzuda video tayyorlashimizni xohlasangiz, bu haqida kommentariyalarda yozib qoldiring. Ishoning, siz futbol haqidagi eng yaxshi kanaldasiz. Xayr, salomat bo'ling.